Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Navbatdagi mashinamiz Nexia 2 bo'ladi. Yil nechi edi aka? 2008. 2008. Razonlari 1.6 qo'ltiq holatlar yaxshi ekan. Motor holatlar metanlari bor. 1.5 ekan. Ichki holatlari. Metani bor ekan. Razonlari. Bu tomonda holatlari. Aka qarang. Yil nechi dedik buni? 2008 xudo xohlasa. 2008, Shunda bu 1.5 mi? 1.5 1.5 motor. Kraska nechi foiz deymiz? Kraska endi 30% deyvering. 30% deymiz. 30%, ha. Naqd pulga nechi pul qilib beramiz? Naqd pulga короче 53 lab bo'lsa beramiz aka. Shu dumini yo'qlaylik, 50 tekis qilaylik. Biror nima qo'shsa beramiz aka. Bo'ldi. Telefon raqam 97lik 97lik 311 311 82 Aha, 62. bo'ldi aka.